Hammanglarni kirib kelayotgan yangi yillar bilan tabriklayman chin yuragimdan. Hammanglar sog' bo'linglar. Men bugun sizlarga issiq salatni o'rgataman. Go'shtli salat garmdori, dunganskiy garmdoridan bolalarim. Hammanglar sog' bo'linglar. Mana salatim uchun bolalarim men laqim joyini olaman. Bu issiq salat. Parketdan Hoji degan o'g'limdan olaman bolalar. Azizlarim, mana hammasi mana shu garmdori salatimniki, mana to'g'ralgan qizlarim, mana. Mana shunaqa to'g'raysizlar. Mana. Уже go'shtim pishyapti. Go'shtini kavobga, qovurishga garmdorilar. Salatni. Pomidor solamiz. Uncha qovurmaysizlar. Shundoqqina bitta aylantirib suzaverasizlar. Bismillah. Tayyor bo'ldi. Endi buni qovurmaysizlar, shundoq tortaverasizlar. Dasturxoninglarni ochadi ko'rki. Bo'ldi. Azizlarim, mana chiroyli salatimiz tayyor bo'ldi. Kelinglar.